Keldi. O'tgan safar so'ravdinglar. Bu forel ikrasi 100 grammi 80 mingdan, 1 kilo 800 ming bo'ladi. O'tgan safar kilosi 80 mingdan deb qo'yman. Uzrasizlar, chunki zo'r скидка bor turibdi. Bu mana bu skumbriya. Ikkita ekan. Skumbriya. Oyijon juda ham yaxshi ko'radilar skumbriyani. Mana o'tgan safargi ikramizdan mana qolgani shu. O'shanga olib keldim. Bolalarim juda ham yaxshi ko'rib yeydi. Doriga pul ishlatgandan ko'ra, to'g'risi, undan ko'ra bunaqangi tabiiy omega vitamin D3larni ham bergan yaxshi. И mana bunaqa zo'r сеть qilishyapti. Mana shu сеть imga rosa qiziqdim. Hop, mana qaranglar, сеть i ichida hammasi bor: losos, skumbriya, тунец и toza yaxshi ikra bor. Buni grammi 200 ming bo'ladi, 100 grammi. Osh bo'lsin hammaga.